4 kundan beri bolamni topolmayapman. Bolamni topishda yordam beringlar. 4 kundan buyon mana shu kanalni bo'yidaman. Dasturimizga yo'llangan navbatdagi murojaat 18 yoshli o'smir yigitning o'limi bilan bog'liq. Mana shu joydan tushib ketgan. Meni o'g'lim asli suvga bunaqa joylarga tushgani cho'chirdi. Bolalar nazoratsiz qolganligidan bolam mana shu joyda cho'kib ketdi. Gap shundaki, joriy yilning 26-iyun kuni soat 14:00 atrofida 2008-yilda tug'ilgan o'smir yigit Namangan viloyati Davlatobod tumani 6-mikrorayon hududidan oqib o'tuvchi Shimoliy Farg'ona kanaliga ehtiyotsizlik oqibatida cho'kib ketgan. Cho'kib ketgan yigitning oila a'zolari bizga ma'lum qilishicha, u hali ham topilmagan. Namangan viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi tomonidan shu kunning o'zida maxsus qidiruv-qutqaruv otryadi g'avvoslar tomonidan qidiruv ishlari boshlangan. Shuningdek, Suv xo'jaligi vazirligining rasmiylari millarga ma'lum qilishicha, hozirda Farg'ona kanalida qidirish ishlarini yengillashtirish maqsadida suvni kamaytirish bo'yicha harakatlar boshlab yuborilgan. Qidiruv jarayonlari bugun 29-kuni ham davom ettirilmoqda. Maxsus qidiruv-qutqaruv otryadi g'avvoslar tomonidan suv usti hamda suv osti qidiruv ishlari, unga qo'shimcha ravishda Davlatobod tumani, Namangan, albatta Chus, Pop tumanlarini yong'in qutqaruvchilarimiz tomonidan suv usti qidiruv ishlari amalga oshirilmoqda. Amalga oshirish jarayoniga 60 dan ortiq qutqaruvchilarimiz jalb etilgan. Yozning jazirama kunlarida suvda cho'milish jonga rohat bag'ishlaydi, ammo bu rohatning ortidagi falokat esa juda ko'pchilikni tashvishga qo'yadi. Shunday ekan, belgilanmagan joylarda aslo farzandlaringizning cho'milishiga yo'l qo'ymang, ularni nazoratsiz qoldirmaylik.